Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi brifingda Surxondaryo viloyati jinoyat ishlari bo'yicha tuman shahar sudlari tomonidan o'tgan 2022 yilda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 135-moddasi, ya'ni odam savdosi bilan bog'liq ko'rilgan jinoyat ishlari bo'yicha qisqacha ma'lumot berib o'tiladi. Bugungi kunda dolzarb masalalardan biri bo'lgan odam savdosining oldini olish va unga qarshi kurashish borasida yurtimizda qator chora-tadbirlar amalga oshirib kelinmoqda. Xususan o'tgan 2022 yil davomida jinoyat ishlari bo'yicha tuman shahar sudlari tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 135-moddasi, ya'ni odam savdosi bilan bog'liq 3 nafar shaxsga nisbatan 3 ta jinoyat ishi ko'rib tamomlangan. Ushbu ishlarning barchasi bo'yicha sudlar tomonidan ayblov hukmlari chiqarilgan. Sudlar tomonidan 3 nafar shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 57-moddasini qo'llab ayblov hukmlari chiqarilgan. Ushbu moddaning qo'llanishiga asosiy sabab sudlanuvchilarning barchasi ayollar ekanligidir. Sudlar tomonidan mazkur odam savdosi bilan bog'liq sudlangan shaxslarning 2 nafari 18 yoshdan 30 yoshgacha, 1 nafari esa 31 yoshdan 45 yoshgacha bo'lgan shaxslarni tashkil qiladi. Ushbu toifadagi ishlar bo'yicha muqaddam Jinoyat kodeksining 135-moddasi, ya'ni odam savdosi bilan bog'liq jinoyatni sodir qilgan shaxslar mavjud emas. 2022 yil davomida jinoyat ishlari bo'yicha tuman shahar sudlari tomonidan ko'rilgan ushbu turdagi jinoyat ishlari tahlil qilinganda 3 nafar shaxsga nisbatan 3 ta jinoyat ishi bo'lib, shundan har uchalasi farzandini sotish, ya'ni 3 yoshgacha bo'lgan chaqaloqlarni sotish hisoblanadi. Bundan tashqari, ushbu jinoyatda asosiy sabablari tahlil qilinganda esa 2 ta holatda farzandini sotib daromad orttirish bo'lsa, 1 ta holat bo'yicha o'sha sudlanuvchining oilaviy moddiy ahvoli og'irligi sabab bo'lgan. Birinchi instansiya sudlari tomonidan mazkur 3 ta jinoyat ishi yuzasidan chiqarilgan sud hukmlari bo'yicha sudlanuvchilar tomonidan keltirilgan apellyatsiya shikoyatlari bo'yicha ishlar yuqori instansiya, ya'ni Surxondaryo viloyat sudi apellyatsiya instansiyasi ko'rib chiqilib, shikoyatlar qanoatlantirmasdan birinchi bosqich sudning hukmi o'z kuchida qoldirilgan. Bundan tashqari, O'zbekiston Respublikasi Oliy sudining 2022 yil 7 dekabrdagi tegishli topshiriq xati yuzasidan viloyat sudi tomonidan odam savdosi va majburiy mehnatga qarshi kurashish milliy komissiya yig'ilishining 15 sonli bayonnomasi 11 bandi ijrosini ta'minlash maqsadida viloyat sudi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 135-moddasi, ya'ni odam savdosi bilan bog'liq ko'rilgan jinoyat ishlari umumlashtirilgan. Jumladan, ushbu toifadagi jinoyat ishlarini ko'rishda ba'zi muammolar yuzaga kelayotganligi sababli viloyat sudi tomonidan qonunchilikka hamda O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi plenumining 2009 yil 24 noyabrdagi odam savdosiga oid ishlar bo'yicha sud amaliyoti to'g'risidagi 12 sonli qaroriga bir qator taklif va mulohazalar bildirilgan. Mazkur toifadagi ishlarni umumlashtirish jarayonida amaliyotda chaqaloq savdosi bilan bog'liq ishlarning, ya'ni jinoyatlarning ko'pligi, 18 yoshga to'lmagan shaxs va chaqaloq o'rtasidagi farqning kattaligi, chaqaloqlar mutlaqo o'zini idora qila olmasligi, 16 yoki 17 yoshdagi shaxslarda esa bunday imkoniyatlar qisman mavjud bo'lishi sababli qonunning har ikkala jabrlanuvchisiga nisbatan bir bandning belgilanishi nomutanosibligi keltirib chiqarish mumkinligi kabi taklif va mulohazalar amaldagi qonunchilikka takliflar bildirilgan. Bundan tashqari, huquqbuzarliklar profilaktikasi va jinoyatchilikka qarshi kurashish borasida olib borilayotgan keng qamrovli chora-tadbirlar ijrosini ta'minlash va sudning ta'sirchan rolini oshirishga ko'maklashish maqsadida sudlar ushbu toifadagi ishlarni ko'rishda xususiy ajrim chiqarish orqali tegishli organ yoki mansabdor shaxslarga munosabat bildirishni yanada kuchaytirish taklif etilgan. Shu kabi sudlar tomonidan o'tkaziladigan huquqbuzarliklar profilaktikasi va jinoyatchilikni barvaqt oldini olish borasida sayyor uchrashuvlar, ochiq muloqotlar va davra suhbatlarini bunga misol qilib ko'rsatishimiz mumkin. Odam savdosi jinoyatlarini oldini olish borasida Surxondaryo viloyat jinoyat ishlari bo'yicha sudlar tomonidan o'tgan 2022 yil davomida jami 162 marotaba og'zaki huquqiy targ'ibot tadbirlari o'tkazilgan. Bundan tashqari, ushbu toifadagi jinoyatlar yuzasidan ommaviy axborot vositalarida jami 100 marotaba chiqishlar qilingan. Shundan 4 marotaba televideniyada, 22 marotaba radio 32 marotaba gazetalarda va 44 marotaba ijtimoiy tarmoqlarning tegishli veb-saytlari orqali chiqishlar qilingan. Bundan tashqari 2 ta o'quv uslubi qo'llanma yoki ko'rgazmali targ'ibotlar targ'ib qilingan.
Takistlash joiz ki, sudlar tomonidan olib borilayotgan ushbu ishlar zamirida kelgusida fuqarolarimizdan ham odam savdosi qurboniga aylanib qolmasliklari, qonun ustuvor bo'lgan davlatimizda inson huquqlarini, qonun himoyasini amalga oshiruvchi organ borki, bu kabi illatlarni fosh etishda barchamiz mas'ul ekanligimizni yana bir bora eslatib o'taman. E'tiborlaringiz uchun rahmat.